Korrupsiyaga qarshi kurashish Toshkent shahar hududiy kengashining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda bank tizimida korrupsiyaning oldini olish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar tahlil etildi. Yig'ilishda ta'kidlanishicha 2020-yilda Toshkent shahrida 59 ta korrupsiyaviy jinoyat sodir etilgan bo'lsa, 2021-yilda bu ko'rsatkich 184 taga yetgan. Afsuski, raqamlar oshib bormoqda. Shu va boshqa ma'lumotlar tahlili Lobar Po'latova lavhasida. Xabaringiz bor, korrupsiyaga qarshi kurashish milliy kengash qarori asosida bank tizimida korrupsiyasi soha loyihasi amaliyotga tatbiq etilmoqda. Biroq afsuski, ushbu loyihani amalga oshirishda banklar faol tashabbus ko'rsatmayapti. Ular tomonidan tizimda korrupsiyani bartaraf etish jarayonlariga yetarlicha e'tibor qaratilmayapti. Yig'ilishda so'zga chiqqan korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi direktori Akmal Burxonov bank tizimida uchrayotgan shu kabi holatlarni aniq misollar orqali tahlil qilib berdi. Reyting natijalariga ko'ra 2022-yilning 1-choragida bank xodimlari 128 ta korrupsion jinoyat sodir etib, respublikada ta'lim sohasidan keyingi 2-o'rinni egallamoqda. O'rganishlardan ko'rinishicha, tijorat banklari tomonidan kredit ajratish jarayonlarida korrupsiyaviy vaziyat tobora jiddiy tus olib, amalga oshirilayotgan islohotlarning samaradorligiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Jumladan bank tizimida mablag'larni talon-toroj qilish, bank xizmatlarini ko'rsatish, kredit ajratishdagi suiiste'molchilik holatlariga yo'l qo'yilmoqda. Aholini qo'llab-quvvatlash uchun turli ijtimoiy loyihalarga mo'ljallangan byudjet mablag'lari ayrim bank mansabdor shaxslar tomonidan talon-taroj qilinayotgan holatlari mavjud. Masalan, har bir oila tadbirkor dasturi bo'yicha 20 milliard so'mdan ortiq mablag' bank xodimlari tomonidan talon-taroj qilingan. Xususan talon-taroj qilingan mablag'lar Milliy bankda 1.3 milliard, Mikrokredit bankda 2.4 milliard, Xalq bankida 3 milliard, Agrobankda 12.3 milliard so'mni tashkil qiladi. Birgina Toshkent shahrida 2021-yilda 12 nafar shaxsga nisbatan 10 ta jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ulardan 6 tasi Markaziy bank va uning quyi tizimi hamda tijorat banklari xodimlari ishi sudga yuborilgan. Yig'ilishda qayd etilganidek, poytaxt korrupsiyaga oid jinoyatlar sodir qilish ko'rsatkichi bo'yicha o'tgan 3 oy, ya'ni fevral va aprel oylari davomida eng yuqori o'rinlarda turibdi. Bunda bank tizimidagi pora oldi-berdisi holatlarining ham qo'shtirnoq ichidagi ulushi bor albatta. Tijorat banklari faoliyatida korrupsion jinoyatlar keltirib chiqaruvchi omillarning salmoqli qismi kredit ajratish jarayoni bilan bog'liq bo'lib turibdi. Bu holatni keskin kamaytirish maqsadida kreditlash jarayonida inson omilini maksimal darajada cheklash maqsadga muvofiq deb hisoblaymiz. Buning uchun barcha banklarda kreditlash jarayonlarini scoring tizimi joriy qilindi. Scoring tizimi Soliq qo'mitasi va kredit byurosidan olinadigan ma'lumotlar asosida mijozning kreditga layoqatliligini o'rganib, overdraft kredit va mikroqarzlar hamda mobil ilova orqali onlayn tarzda kredit ajratish imkoni yaratildi. To'g'ri, bu borada sayi harakatlar qilinyapti. Ya'ni inson omilini kamaytirish uchun onlayn tizimga o'tilmoqda. Ammo mana shu onlayn tizim orqali berilgan kreditlar jami berilgan mablag'larning 2-3%ini tashkil etadi xolos. Bular juda kam dedi so'zga chiqqanlar. Yig'ilish yakunida bank tizimini korrupsiyadan xoli sohaga aylantirish tilga olingan ushbu muammolarni bartaraf etish bo'yicha taklif va tavsiyalar o'rtaga tashlandi.